Barchalaringizni boshimizga soyabon bo'lib kirib kelayotgan Ramazoni sharif bilan muborak etishga ijozat bergaysiz. Chin qalbimizdan Ramazoni sharifning kirishi bilan muborakbod etamiz. Muborak Ramazon oyi bilan chin qalbdan samimiy muborakbod etamiz. Ramazon oyi kelyapti. Muborak bo'lsin. Barchalariga avvalo Ramazon oyi muborak bo'lsin. Hammalaringizga Alloh subhanahu va taolo bu kirib kelgan Ramazonni qutlug' muborakli qilsin. Kirib kelgan shahri Ramazon, Qur'on oyi muborak bo'lsin. Muborak Ramazoni Karim kirib kelishi munosabati bilan tabrik qilaman. Ramazon oyiga kirib keldik. Mana bu oyni barchalarimizga o'zi muborak qilsin. Kelayotgan Ramazon oyi bilan hammalaringni tabriklayman. Boshimizga soyabon bo'lib, oylarning sultoni Ramazoni Karim kirib kelyapti. Barchangizni chin ko'ngildan muborakbod etishga ruxsat bergaysiz. Eshik qoqib kelayotgan mana shu Ramazon oyi hammamizga muborak bo'lsin, azizlar.